başlayınız. Assalomu alaykum, mening ertaksevar jajji do'stlarim. Assalomu alaykum. Salom do'stlar. Bugun biz sizlarga ajoyib bir ertak aytib beramiz. Assalomu alaykum. Aziz ertak sevar bolajonlarim. Shirin shakar evrajonlarim. Mana oqshom ertaklari bugun yana xonadoningizda. Bolajonlarim, nevarajonlarim, men sizlarga bir ajoyib voqeani gapirib bermoqchiman. Ota-onalarning yumushlariga qarashib undan keyin maza qilib orom olib dam olib uxlaylar. Yana bir safar zangori ekranda uchrashguncha xayr, omon bo'linglar bolajonlar. Xayr, aziz do'stlar. Assalomu alaykum, qadrli bolajonlar, mening jajji do'stlarim. Bugun ham sizlardan kelgan maktublar bilan teletomoshabinlarni tanishtirishda davom etamiz. Mana meni qo'limda Toshkent shahri Akmal Ikromov tumani Mahorat ko'chasi 98-chi uyda istiqomat qiluvchi To'laganov Abdubosiddan kelgan maktub. Qani ko'raylikchi, bu maktubda nima bor ekan? Hayron bo'lib qoldi. Atrofiga qarasa, hech kim ko'rinmasdi. Shundan keyin haligi sirli ovoz yana takrorlandi. Har doim men seni yoningda bo'laman. Nima ish qilayotganingni ko'rib turaman degandan keyin Bekzod hech qayerga yozmaydigan bo'ldi. Kunlardan bir kuni u sinfda navbatchilik qila boshladi. Katta tanaffus paytida hamma bolalar tashqariga chiqib ketishgandi. Bekzod yolg'iz sinfda. Qanday qilib savodsiz shahzoda shohga aylangani haqida yerda ekan. Yo, xo'sh. Savodsiz shahzoda shoh bo'lar ekanmi? Bo'ldi kerak-da. Ertakni o'qiylik-chi, keyin bilib olamiz. Ha, mayli. O'tgan qadim zamonda kun o'y tomondan chiqqanda, oy chap tomonga botganda, ariqlardan suv o'rniga sharbat oqqanda, yulduz botmay kun chiqib, kun yotmay oy ko'ringan paytlarda bir mamlakatda bir shoh yashagan ekan. Yo'llar
Ночью нам приснится, ты ей пожелай.